Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda chinnili mevadonimizni обзор qilib o'tamiz. MS Gold firmamizni mevadoni chinniligi. Обзор imizni to'liq boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Har doimgidek aytishdan charchamaymiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlaring uchun kattakon rahmat. Bundan ham ko'proq поддержка xohlaymiz. Videolarimizga like, videolarimizga kommentariya, kommentariyada qizig'i yo'q. Bir raqamimi, plyusmi, minusmi, umuman qizig'i yo'q. Qoldirishlaring mumkin. O'zlaringni tug'ilgan savollarga ham javob berishga, savolli bo'lsa yozsalaring, javob berishga harakat qilamiz. Nomerlarimiz 97lik 628 88 08, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Chinnimizni hozir mana ichidagi chinnisini olib ko'rsatamiz. Chinnisi ham juda sifatli. Ko'rishlaring mumkin. Mevadonimizni narxini 90 ming qilib qo'ydik. Скидка narxida. Ko'rishlaring mumkin. Juda ham sifatli chinnisi. Narxini eslatib o'tamiz. 90 ming so'm qilib qo'ydik. 120 ming, 110 ming sotilgan narsani eslatib o'tishdan hech qachon charchamaymiz. Videomizga like, videomizga подписка, kanalimizga подписка, videoni sifatli va hamyonbop chinni mahsulotlar qidirib yurgan tanishlarga yuborib qo'yasizlar.